Assalomu alaykum, chorva baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, mana bugun sizlarga sotiladigan bitta ena bola bolasi buqa sigirimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Hafta kuniga seshanba 2024-yil 13-avgust Andijon viloyati Bo'z tumani Yangi Bo'ston rayonidan ko'rsatamiz. Akalar, videolarimiz yoqa ekan bo'lsa bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Qani unda videomizni boshladik. Bolasi novo so'ragan akalarimiz uchun, akalar, bolasi buqacha o'ta kuchli. Enani uzunligini ko'ringlar-da, uzunliklari o'ta uzun, haqiqiy dehqonni bola. Dehqonlardan so'raganlar uchun haqiqiy dehqonni bola. Nimaga desanglar, endi roda daladan kelgan, mana oyoq qo'llari hali loylar, zovurlarda boqadi, endi qishloq sharoitida zovurlarda o't yeb yurgan haqiqiy dehqonni bola ekan, mana dalada boqilayotgan. Akalar, molimizga keladigan bo'lsak, bolasi buqacha bu qornida hech narsa yo'q-a buni. Adashmasam. Qornida gumon, endi dalada o'tlab yurgan narsa. Bo'ylari molimizni 1.20 deb chiqadi. Muqaddamoy, ay, metrda olib keling-da. Bo'ylari 1.25 xudo xolasa chiqadi. Bolasi ham lekin kuchli narsa, mana ko'ringlar. Bolasi necha oylik buni, hojaga? 2 oy bo'lib bo'lmay, yuvoshliklari yuvosh. Bu erta bilangiz sog'ilgan, kech paytki sog'ilmagan adashmasam. Endi roda sog'ishibdi, men daladan kelgan mana yelinlar, so'ralasi. Ko'r joyda 8 kurak. Ha, bo'ylarni bitta o'lchab beramiz. Akalar, bo'ylarini bitta o'lchab beramiz. Mana shu mol bo'yiga olaverasizlar. Bo'yni ko'ryapsizlarmi? 1.25. 1.20 plusida olaverasiz, sutini bersangiz. 6 litrga beraverasiz. 8 kurak. Qolgani o'zini oxirida. Bolasi buqacha, uchinchi bolasi yuvoshlar, lekin o'ta yuvosh. Orqa holatlarni bitta ko'rsin. Bu 6 litr xudo xolasa beradi. Nimaki idishi katta akalar. Idish holatini ko'ryapsizlar. Boqsanglar beraveradi ekan bolalar. Bo'y 1.20 plus 1.25mi 26 shunaqa chiqdi. Molimiz kattaliklar, uzunliklari o'ta uzun. Bunga bitta konkret narx aytamiz endi hozirga. Dastakasi ichida qilib. 15 million tushib berdi. 15 million kami bor, dastavkasi vodiy bo'ylab ichida ekrandagi nomerga aloqaga chiqaveramiz. Mollar lekin yuvoshliklari o'ta yuvosh. Bolasi buqa so'raganlar uchun akalar, mana bolasi buqa variantlaridan 99lik, 993, yo'q, 88lik. 978 00 79 aloqaga chiqaveramiz. Bolasini ovoz so'raganlar uchun molimiz uzunliklari o'ta uzun ekanlar.